Sog'inch faqat bolalikka atalganmi? Diydor esa suratlarga qadalganmi? Inson faqat ishlash uchun yaralganmi? Keling, bugun ko'rishaylik, jigarlarim, jigarlarim, oh, meni jigarlarim, sog'inganlarim ey, sog'intirganlarim. Taskin topib bo'larmikan telefonda? Bir diydorga nima yetsin bu zamonda? Hech bo'lmasa har kun emas, onda sonda. Keling, bugun ko'rishaylik, jigarlarim, jigarlarim, oh, meni jigarlarim, sog'inganlarim ey, sog'intirganlarim, jigarlarim, oh, mening jigarlarim. Sog'inch faqat bolalikka atalganmi? Diydor esa suratlarga qadalganmi? Inson ishlash uchungina yaralganmi? Keling, bugun ko'rishaylik, jigarlarim, jigarlarim, oh, meni jigarlarim, sog'inganlarim ey, sog'intirganlarim. Har kun bo'lmasada onda sonda. Keling, bugun ko'rishaylik, jigarlarim.